Yunusobod tumanining 5 yulduzli mahallasiga kelganmiz. Qadrdonlar, avvalambor assalomu alaykum. Sizlar bilan YouTube'da ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Mahallani qaranglar, hammasi yangi qurilgan uylar ekan. Xo'p, Yunusobod Katta Hasanboy mahallasi. Okalarimizni 3 sotuvdan 2 ta proyekt qilishibdi. Bittasini o'sha sotib bo'lishgan. Mana shu bitta donasi aynan sizlar uchun qolgan. Hozir ichkariga kirib to'liq obzorlarni qilib chiqamiz va video davomida men narxini ham aytaman. Sizlar like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Albatta, uy haqida o'z fikringlarni videoni ko'rib bo'lgandan keyin izohlarda yozib qoldirish esdan chiqmasin. Qani marhamat, ichkariga kiramiz. Endi bu yoqda mana avtomat darvoza qo'yilgan, o'rtada kiraverish eshigi. Bismillahirrohmanirrohim deb kiramiz. Keng hovli. Yerimizning razmeri kengligi 10 metr, uzunligi 30 metr ekan. Imoratimiz 2 qavatli ko'rib turganingizdek, buni yer to'lasi ham bor. Umumiy hisobda shu 290 kvadrat metr kattalikda imorat va hovlimizni e'tibor bergan bo'lsanglar, o'rtasida juda ham kattagina yashil hududga joy ajratib ketilgan. Endi mana marhamat kiraverishni ko'ringlar. Baland kattagina yopiq naves desak bo'ladi. Bu yoqqa bemalol bitta katta avtomobilni qo'yadigan bo'lsak, o'rtadan kirib kelinadi va kirib kelganda chap tarafimizda yozgi oshxonani ko'rishimiz mumkin. Bir juda ham katta bo'lmagan, no kompaktning hamma sharoitlarga ega yozgi oshxona, o'zini mo'ykalari, qozon o'choqlari bor va buni yonginasida endi bizda mana mehmondorchilik borki, qo'llarni yuvib, mehmonlar kelganda mana shunaqa chiroyli rakvina qo'yib ketilgan. Va hovli uchun bitta baribir hojatxona kerak. Mana bu yoq tarafdan biz hovlidagi hojatxonadan foydalansak, kirsak bo'ladi. Endi mana marhamat sekin astalik bilan binoni ichiga kiramiz. Ichkari juda ham qiziqarli. Mana ikkinchi qavatdagi romlarni fasadda qilingan ishlarni chetlariga ahamiyat beringlar. Juda ham bir chiroyli chiqibdi. Hozir mana bu yonidagi uyda o'sha sotib olgan egalari yashashyapti. Bitta dona bor lekin ulgurdi deydi-yu. Qani unda ichkariga marhamat. Binoga kirib kelishimiz bilan bizlarni juda ham kattagina keng hol kutib oladi. Interyerimiz yangilangan klassik uslubda ta'mirdan chiqarilgan. Endi bahoni faqatgina sizlar berasizlar. Bu yoqda tanlangan ranglar, ishlatilgan chiroqlar, lyustralar, qo'shimcha dekorativniy dekorlar. Mana e'tibor bergan bo'lsanglar, chap taraf devorimizda dekorativ panel qoplangan. Bu bambukoviy panel va rozetka antennalar qoldirib ketilgan. Endi bu yoqda qanaqa ideya? Bitta televizor qo'yib, qo'shimcha yana tumbalar qo'yib, bu yoqda divanli zona qilib, maza qilib oilaviy o'tirsa bo'ladi. Bundan tashqari ham qanaqadir qarindoshlar, o'rtoqlar, ulfatli kelganda ham mana shu mehmonxonani o'ziga kirmasdan turib ham holli o'zida maza qilib o'tirib, suhbatlashiladigan sharoit qilib qo'yilgan. Menga lekin yoqyapti. Endi sizlarning fikringlar qanaqa bilmadim. Va men e'tibor berdim, kamerada ham ko'rsatinglar. Mana bu devor ichkariga ozgina kirgazilgan. Buning sababi menimcha bu yoqqa bir chiroyli vishilkalar, qanaqadir mebeldan garderoblar ham yasab olsak bo'ladi. Romlarimiz hammasi katta panorama romlar qo'yilgan. Eshiklarning rangiga alohida baho berib qo'yasizlar. Juda ham bir noodatiy rang tanlanibdi va chap tarafdagi devorimizda ham xuddi shu narsa qilingan. Ya'ni taxminan deylik 20-30 sm devor ichkariga kirgizib, shunaqa arka qilib qo'yilgan. Bu yoqqa ham shu vishilkalar menimcha yasaladi. Sababi baribir mehmon kelganda, kiyimlarini qishda yechganda mana shu yerga vishilkalarga ilib bemalol mehmonxonaga kirib ketishi mumkin. Endi marhamat, bu mana hamma ayollarning orzusi bo'ladi-ku, bilasizlarmi? Kattagina, keng oshxona. Xuddi shunaqa hamma ayollarning orzusidagi oshxona. Faqat mebellarni endi uyni sotib olgan xaridor o'zini isteklaridan kelib chiqib turib xarid qilsa bo'ladi. Patologlarga e'tibor berasizlar. Ajoyib dekorativniy qandillardan foydalanilgan va biralar, ichlari qoraytirilgan, zo'r dizayn qilingan, to'pli pollar qilingan va bundan tashqari xonalarimiz isitish radiatorlaridan foydalanilgan. Shu oshxonani polini kafil qilib zo'r qilishibdi. Sababi baribir oshxonada yog'li ovqatlar, nimadirlar sachrashi, bolalar to'kib yuborishi bor. Kafilni shundoq yuvib tashlayveriladi. Gilamni ko'tarib turib, kattagina panorama rom, hovliga qaragan, eng asosiysi svetni o'chirsak hamchi, mana o'chiraman svetni. Tabiiy xona yorug'da, katta rom bo'lgan hisobiga va uyimizda ham issiqqina hozir katyol отопление sistemalari ham ishlab turibdi. Oshxonamizning u yoq burchagida shitni ko'ramiz va bu yoq devorda shunaqa taro tushirilgan ekan. Bu gipsdan qilingan, adashmasam. Taro televizorning orqa tarafiga mana shunaqa yondoshuv berib ketilgan. Oddiy bo'lib qolmagan, hamma narsa o'ylab, plan bilan bu uy qurgan okalarimiz menga aytishdiki, 0 dan 100 gacha shu dizayn proyektlar asosida bitirganmiz deb.
Akkuratni. Endi ortiqcha maqtash emas-ku, lekin haqiqatda chiroyli chiqibdi. Bu yoq tarafdan mana zinalarni ko'rishinglar mumkin. Uyimizning yerto'lasi 60 kvadrat metr kattalikda. Aynan mana men turgan joydan oshxonani tagigacha kattagina bitta yerto'la. Bu yoqdan ham endi холодный xona qilib foydalanasizlar va uyimizning eng asosiy isitish tizimlari ham aynan shu yerto'lada joylashtirilgan. Mehmonxonamizning eshigiga o'zingiz bitta baho beringlar. Zo'r qilinibdi. Tilla detallar ishlatilib, tilla ruchkalar qo'yib, mana kattagina keng mehmonxona bo'lsa, mana shunaqa bo'lsin-da. O'zbekni nimasi ko'p, mehmoni ko'p bo'ladi-ku. Mana qaranglar. Juda ham chiroyli bir hashamatli qandil va shu qandillar tilla detallarga moslab turib, televizorning orqa tarafi shu tilla rangli paneldan qoplanibdi. Zo'r. Mana bu включательlar, rozetkalar hammasining rangi juda ham bir yoqimli, chiroyli chiqibdi, lekin bitta gap bilan aytganda, har bir qilingan ish moslangan. Ikkiga mana kamerani olib kelinglar. Bu yoqni ham ichkarisini ko'rsatinglar. Ichkari emas, ya'ni tashqari desak to'g'riroq bo'ladi. Havo aylanishga qoldirilgan. Taxminan kengligi 1,5, uzunligi shu 3 metrdan oshiqroq bo'lsa kerak. Endi qadrdonlar biz ikkinchi qavatga chiqamiz. U yoqdagi sharoitlar menimcha birinchi qavatdagidan ham zo'r. Bu yoqda yotoqxonalar bor. Ketdi. Ikkinchi qavatimizda umumiy hisobda 3 ta xona va bitta hol bor. Zinadan chiqqanimizda to'g'rida holni ko'rasizlar. Bu yoqni ham endi divanni zona qilib, ugolikani burchak divanlarni qo'yib qo'yib, mana bu yoqda televizorlarni ko'rib, o'tirib, zo'r sharoit qolsa bo'ladi. Zinadan chiqqanimizda endi chap tarafdan xonalarni ko'rsatishni boshlaymiz. Mana vanna xonani qaranglar. Bu endi asosan shu bolalar uchun mo'ljallangan vanna xona bo'ladi. Sababi shundoqqina yonginasida o'g'il bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'rishinglar mumkin. Mana shunaqa ko'rinishda, ranglari shu o'g'il bolalarga moslab turib qilingan va buni yonginasida mana qizlarning xonasiga kiramiz. O'sha bu bilinadi. Rang och, o'sha pusht rangdan foydalanilgan ekan. Qanaqadir yoqimli bo'lib turibdi. Zo'r chiqibdi lekin. Bu yoq taraflarida aboylardan foydalanilgan, bir yoq taraf devorlarimiz emulsiya qilingan. Bu yoq taraf emulsiya, bu yoq taraf aboydan foydalanilgan, kollaboratsiya qilinibdi. Endi zinadan chiqqanimizda o'ng tarafda bo'lsa, shunaqa joy qoldirilgan. Bu prachniy uchun mo'ljallangan ekan. Mana bu yoqda kommunikatsiyalar, rozetkalar qoldirib ketilgan. Bitta kattagina kir mashinani qo'yib qo'yib, qo'shimcha polkalar, shkoflar yasattirib, endi bu mana mashqdan to'sib shkof yasattirib yuboriladi. Kir mashina ham turadi. Kirlarni yuvib, bu yoqda taxlab, shunaqa joy bo'ladi. Garderob bo'ladi. Bu umumiy endi prachniy qilingan ekan. Pastga tushib o'tirilmas ekanda, ya'ni kirpirlarni yuvish kerak bo'lib qolsa bor. Mana shu ikkinchi qavatda o'zida zo'r sharoit qilinibdi. Bu asosiy ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Ikkita bu yoqdan shiftdan biri tushirilgan kravat turadi o'rtada va bu yoqda romini ko'rsak, mana shu yotoqxona men o'zimga rosa yoqdi. Ani orzuyimdagi yotoqxona ekan, sababini aytaman. Qaranglar, men bu yerda kattagina xona garderob uchun mo'ljallangan. Ya'ni kelamiz, bu yoqda garderob bo'lsa, ichkarisida o'zini sanuzli, katta sanuzli. Bu yoq tarafda mana dushovoy qilingan, oynalar qo'yilgan, rakvinasi bor, unitaz bor, sushilkalar bor. Asosiysi bilasizlarmi? Kengligi, kattaligi zo'rda. Odam baribir yuvinganda, kiyinganda, xonalar keng bo'lsa, mazza qilib o'zini qanaqadir komfortli his qiladi. Endi menga shunaqa, sizlarda qanaqa bilmadim, izohlarda yozib yuboringlar. Hammaga shunaqa bo'lsa kerak. Bu yoqda yana bitta xona, taxminan boyagi xonadagi bitta kattagina xona. Endi kimdirni masalan bo'lishi mumkin-ku, yosh chaqaloq farzandi bo'lishi mumkin. Ana shunaqa bo'lsa, bu yoqga o'sha yosh chaqaloqlarning kravatlari, nima qo'shimcha kolyaskalari bo'lsa, mana mashinaga qo'yib qo'yib, mashina o'zida ota-ona bilan birga bu yoqda kechqurun uxlaydi. Endi kattaroq farzandlar bo'lsa, u yoqqa chiqib ketaverishadi. Ana shunaqa sharoit, agar kimdadir deylik, kichkina farzand bo'lmasa chaqaloqlar, bu yoqni okalar, men o'zimning endi planim kabinet ham qilib qo'ysa bo'ladi. Lyustralarni qaranglar. Ajoyib, lyustralargacha qo'yib qo'yilgan. Men o'zim to'g'risi hozir endi yosh farzandim yo'q-ku, kabinet qilib qo'yardim. Mana ishdan kelgan, hech kim bezovta qilmaydigan tinch bitta xona kerak-da, baribir uyda. Mana shu endi bitta eshik qo'yib yuborilsa bo'ldi. Bu alohida bitta xona bo'ladi. Sababi mana bu yoqda ikkita romlari ham bor. Mahalla juda ham elitniy. Hozir men sizlarga bu yoqda nimani ochib ko'rsataman. Mahalla yon atrof uylarni mana
ochinglar, ko'ryapsizlar, ro'parada qanaqa uylar bor. Xullas, uyimizning sharoiti mana tepadan hovlini ko'rsak bo'ladi. Endi narxi necha pul ekan bu uyni deyotgan bo'lsanglar, uyni quruvchi akalarimiz $295,000 so'rashyapti. Endi tepasida keling, ko'ring, savdolashing, kelishiladigan joylar bor albatta. Ekranda quruvchilarning nomerlarini qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Instagram va Telegram sahifamizga obuna bo'lib qo'ysanglar, u yoqda sizlar yanada bundan ham zo'r uylarni tomosha qilib kuzatib borishingiz mumkin. Hammamizga mana shunaqa yangi uylar nasib qilsin. Salomat bo'linglar.